Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun bo'lsin. Farg'ona, 22-yanvar, 786 Avto Premium avtosalonidan sizlarga обзор qilib beryapman. Bizda hamma mashinalar bor. Bizda kredit, variant, trading xizmatlari ham bor. Bemalol kelsalaring, minib yurgan mashinalaring bo'lsa, olib qolamiz. Kredit, kredit, variant, hamma sohasini qilib beramiz, xudo xohlasa. Biz Farg'onada vokzalni oldida, Andijon пятак deyishadi, nima, ориентир. O'sha yerga kelsalaring, bemalol любой mashina bor, variant, kredit qilib beraveramiz. Farg'onada vokzalni oldida biz, Andijon пятак deyiladi. Polsha bozorni yo'li. Bemalol kelaverasizlar, qanaqa xizmat bo'lsa, qilib beraveramiz. Kredit, variant, nasiya, saldo, hammasi bor. Bizda любой mashinani kredit qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat.